soliq yukini yengillashtirish yoki soliqni optimallashtirish. Nima bu? Milliarddan oshlik optimallashtirib bering. Foyda solig'i o'tib bo'ldi korxona. Qani optimal? Nima u optimal? Aytinglar, optimallashtirish degan so'zning ma'nosi nima? Qulayini tanlash. Milliarddan oshlik. Nimani qulayini tanlaymiz? Nimani o'rgatmoqchisizlar degan savolni berdim kota. Soliq optimallashtirish degan tushunchada. Endi soliq yukini yengillashtirish deydigan bo'lsak. Soliq yukini yengillashtirish degan tushuncha bu soliqdan qochish emas, yukni yengillashtirish. Uyingizda 30 kilo axlat bor. Bittida ko'tara olmaysizlar. Qanaqa yukni yengillashtirasizlar? Bo'libmi? Soliq yukini yengillashtirish soliqdan qochish degan ma'noni bermaydi. Uni kamaytirish degan ma'noni bermaydi soliq yukini yengillashtirish. Soliq yukini yengillashtirish soliqni bo'lib to'lash deyiladi. Ya'ni biror narsa sotdingiz, solig'i chiqdi 10 ming so'm to'lab olasiz. U oxirida bo'lib to'laganingizda yuk 30 kilolik anu axlat yengil bo'lib qoladi. Soliq yukini yengillashtirish degan tushuncha uni bo'lib to'lab, ana undan keyin yuk yengilroq bo'lib, oxirida kamroq to'lab olasiz. Soliq yukini yengillashtirishni o'rgatamiz, 15 million to'lang deydiganlar diqqatiga. Ko'ryapmiz unaqalarni qanaqaligini. Shuning uchun iltimos, soliq yukini yengillashtirish eng oson yo'li soliq. Bir narsa sotdingiz, foydasini ko'rdingiz, ras to'lang. Biror narsa sotdingiz, foydasini ko'rdingiz, to'lang. O'shanda yuk kamayib boradi. Men oxirida shu videoni narsa aytaman. Bizani hozirgi holatimiz mana bunaqa o'xshaydi. Yoshligingizda hech xokandoz ushlaganmisizlar? Supurgandan keyin tagida musor qolib ketadi. Mana bunaqa narsani o'rganganmiz, lekin shuning uchun iltimos, yukni yengillashtirish deganda shu narsani tushunaylik. Uni biz o'rgatamiz, yukni yengillashtirish degan narsani o'zaro o'tiraylik. Yukni yengillashtiruvchi shunaqa qilish kerak tadbirkorlar. Umuman olganda tadbirkorga, direktorga shu narsani tushuntiringlar. U qochish emas. Oqibati bor.